Bu quvnoq va shaddod bolakay 1973 yil Xorazm viloyati Bog'ot tumanida tavallud topgan. Bir yoshda ota-onasi avtohalokatda vafot etganligi sababli xolasining qo'lida katta bo'ladi. 5 yoshgacha xolasini tuqqan onasi deb o'ylaydi. Biroq mahalla bolalaridan achchiq haqiqatni bilgach, o'z xolasiga bo'lgan mehri 100 karra oshadi-yu, lekin kamaymaydi. Bolalikdan juda sinchkov va e'tiborli bo'lib o'zida san'at va ijodga moyillik sezadi. Rasm chizish, she'r yozishga qiziqa boshlaydi. Hatto 14 yoshgacha aktyor bo'lish orzusida yuradi. Ona o'rnida ko'rgan xolasi geografiya o'qituvchisi bo'lganligi sababli ushbu fanga ham mehri cheksiz bo'ladi. Sayohatga oshufta qalbi uni xorijiy tillarni o'rganishga da'vat etadi. Tirishqoq bolakay chet tillarni o'rganib, maktab olimpiadalarida ham faol bo'lgan. Ijodkor inson bo'lganligi sababli radio to'garagiga ham qatnashgan. 14 yoshida tuman gazetasida yozgan ilk maqolasi uchun qalam haqqi ham oladi. Bundan ruhlangan o'smir yigit hayotini jurnalistika bilan bog'lashga qaror qilib, 1990 yilda hozirgi O'zbekiston Milliy Universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kiradi. Xorijiy tillarga qiziqishi kuchli bo'lganligi sababli 3-chi kursda Hindiston ommaviy axborot vositalari institutida o'qishni davom ettiradi. Hindistondan qaytgach esa O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining axborot direksiyasida tarjimon, muxbir, sharhlovchi bo'lib ishlaydi. Bir ozdan so'ng esa Tashqi ishlar vazirligi huzuridagi Jahon axborot agentligi muxbiri bo'lib, Buyuk Britaniya, Yaponiya, Rossiya davlatlaridagi elchixonalarimizda faoliyat yuritadi. Shu bilan birga davlat miqyosidagi uchrashuvlarda tarjimonlik ham qiladi. Katta bilim va tajribaga ega bo'lgan mutaxassis 2012-2015 yillarda O'zbekiston Milliy Universitetining oliy jurnalistika kurslarini boshqaradi. 2014 yildan esa O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti xalqaro jurnalistika fakultetining katta o'qituvchisi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni jurnalist, tarjimon, diplomat va tadqiqotchi Beruniy Olimov. Beruniy aka, bir paytlar Jahon axborot agentligi xodimi bo'lib, Buyuk Britaniya, Yaponiya, Rossiya davlatlaridan yuborgan maqolalaringizni o'qiganimda, bilasiz, mening e'tiborimni ko'proq nima tortar edi? Albatta, maqolalaringizda yoritilgan mavzudan tashqari demoqchiman. Menimcha, endi o'sha paytdagi balkim tezkorlikdir, bilmadim yana. Bu ham bo'lishi mumkin, lekin eng asosiysi ismi sharifingiz. Nima uchun Beruniy deb o'ylar edim, chunki bunday ismni hamma ham qo'yavermaydi, to'g'rimi? Lekin ommaviy axborot vositalariga bergan intervyularingizni o'qiganimda bildimki, bu savol nafaqat meni, aksariyat insonlarni qiziqtirar ekan va bu savoldan biroz charchaganga ham o'xshaysiz, to'g'rimi? Bu savolni faqat yurtdoshlarimiz yoki xorijliklar ham beradi. Beradi, xorijliklar ham bergan paytlari bo'lgan. Buni misol uchun bizni mintaqamiz bilmaydigan yoki bizni o'sha tariximizni bilmaydigan odamlar. Misol uchun oddiygina bir kichkina misol. Yaponiyada bitta tanishimiz, o'sha yerda hamkasbimiz so'raganki, nima uchun ismingiz Beruniy? Siz italiyalikmisiz? Chunki oxiridagi Beruniy, Berlusconi o'shanga o'xshatib, talaffuz ma'nosida ular italiyalik ismi deb so'rashgan. Shunda hayron qolgandim lekin. Lekin ismingizga loyiq shaxs bo'lib yetishish fikri qachondan sizni o'ylantira boshladi? Albatta, bolalikda bu narsa haqida odam o'ylamas ekan. Endi o'sha maktabni bitirib, 16-17 yosh institutga kirib, o'sha paytda albatta mas'uliyati bor. Bu narsaning mas'uliyati bor. Ismni niyat qilib qo'yishgan dadamiz shunga loyiq bo'lishga, hech bo'lmasa o'sha buyuk ajdodimizni 100 ta qilgan ishidan hech bo'lmasa bittasini yoki yarimtasini qilsam, dadamning orzularini amalga oshirgan bo'lardim deb o'ylayman. Thank you.
nafaqat jurnalist, balki tarjimon ham. Bir paytlar davlat miqyosidagi uchrashuvlarda tarjimonlik ham qilgansiz. Ingliz tilini qayerda mukammal o'rgangansiz? Nahotki Milliy universitetda bo'lsa. Milliy universitetda o'qigan paytimizda shunaqa holat bo'lib qolganki, maktabda nemis tilini o'rgangandim. Nemis tilidan olimpiadalarga borib yurganmiz. Lekin mani eng yaqin o'rtoqlarim o'sha universitetda o'qigan paytimizda ular ingliz til guruhpasiga kirishgan. Tabiiyki, men bitta o'zim qolib ketadiganman nemis tilida bo'ladigan bo'lsa. O'sha paytda majbur bo'lganman ingliz tili guruhpasiga yozilishga. 0 dan boshlab, alfabetda ABC dan boshlab. Asosiysi o'sha paytda bizning o'qituvchimiz Nyusa Semyonovnali vaziyatni yaxshi tushunganlar, meni qo'llab-quvvatlaganlar va bundan tashqari men hozirgacha minnatdorchilik bilan eslayman. Safar Tohiriy degan o'qituvchimiz bo'lgan. O'zi asli Eronlik, lekin Shotlandiyadan kelib o'qitardi. O'zbek tilini ham, rus tilini ham bilmasdilar domla. 4 oyda bizni nima deydi? Tilimizni chiqarganlar deb aytsak ham bo'ladi. Lekin tilni qayerdadir chaqlash kerak. Albatta. Tajriba qayerda orttirgansiz? Birinchisi bu Hindiston, keyingisi bu Angliyada. Lekin 94-yildan boshlab siz tarjimonlik qila boshlagansiz. Demak, asosiy tajriba Hindistonda bo'lgan. Demak, Hindiston ta'limi Yevropa universitetlaridan kam emas ekan. Kam emas, to'ppa-to'g'ri. Ayniqsa bizning sohamizda, jurnalistika ta'limi sohasida Hindistondan o'rganadigan narsalarimiz juda ham ko'p. Hatto bugungi kunda ham shu narsaga tan berish kerak. Yaqinda ham misol uchun o'sha Hindistonga mehnat safarida bo'lganimizda ham hozirgi kundagi talabalarni ham shunaqa gazetalarni sog'inib, yaxshi ko'rib o'qishlarini ko'rib, bo'lg'usi jurnalist talabalarni havasim keldi. Bizi hozirgi talabalarimizga gazeta o'qish kerakligi haqida ancha-buncha gapirishingiz kerakdi. Hamma internetda, hamma radio ishlari yoki televizorda ko'radi. Siz 1993-1994-yillarda Hindiston ommaviy axborot vositalari institutida tahsil olgansiz. O'sha paytning o'zida sizni nima hayratga solgan? Demak, ta'lim tizimidagi o'sha jurnalistikani oltin qoidalariga bo'lgan munosabati. Xuddi fizika yoki ximiyada formula bo'lgani kabi, u shunaqangi yaxshi tushuntirib qo'yishgan professorlarimiz, masalan, professor Yadav, Shrivastava kabi professorlardan dars olganmiz. Ularda o'sha yangilikka bo'lgan munosabat. Chunki institutni o'ziga yangiliklar agentligidan xabarlar kelib turardi. O'sha xabarlarni bizni oldimizga qo'yishardi. Mana senga xabar, sen shuni asosida gazetaga moslab axborot tayyorlashing kerak deb oldimizga qo'yishardi. Ya'ni nazariya bilan amaliyot bir tarzda oborlardi, juda ham xursand bo'lib ketardik. Keyin ular aytishardiki, yangilik o'zi nima? Albatta, o'sha g'arb davlatlaridan olishgan bo'lsa kerak. Yangilik bu nima? Yangilik agar it odamni tishlasa, bu yangilik emas. Agar aksincha odam itni tishlasa, bu yangilik deb tushuntirishardi. Qaraqari hayotiy bir o'xshatishlar bilan tushuntirilgan narsa bir umrga odamni xotirasida qolib ketadi. O'sha anchin Hindiston jurnalistika maktabini men ko'p eslayman hozirgacha. Men oldin o'sha televiziyada ishlaganimiz uchun biz nimaga televiziyamiz oldiga rivojlanmayapti deb o'ylardim-da va ko'pincha bizni hozir tasvirga olayotgan tasvirchilarni misol uchun mahorati yetishmayotganmiki yoki bizdagi rejissyorlar yoki kameralarimiz eski bo'lsa kerak deb o'ylardim. Kechirasiz. Bizni televiziyamiz hatto binosidan tashqari televiziyamizda ishlayotgan texnika jahon standartlari darajasidan yuqori bo'lsa yuqoriki, aslo kam emas. Demak, men yana o'sha mas'uliyatni, demak, ko'proq o'zimizni hamkasblarimizda, demak, jurnalistlar ko'proq ustimizda ishlashimiz kerak ekan degan xulosaga keldim. Yana o'sha Durdashanga yaqinda bordik. Bu bilasizmi? Xuddi bizning televiziyamiz shakli 90-yillarni bir eslab ko'ring. Televiziyani o'sha qorong'iroq, nimqorong'i koridorlari yoki studiyalarimiz ahvolini hozir agar Hindistondan jurnalistlarni bizni televiziyamizga olib kelsangiz, menimcha hayratdan og'iz ochilib qolsa kerak. Hindlar haqiqatan ham qo'shiq aytish, raqsga tushishni xush ko'radilarmi? Dunyo xalqlarini men ikkitaga ajratgan bo'lardim. Ramziy ma'noda. Qo'shiq aytuvchi xalqlar va raqsga tushuvchi xalqlar. Masalan, ba'zi xalqlarda, masalan, gruzinlar ashularni maromiga yetkazishadi, bilasiz uni. Men o'zbekistonliklarni ko'proq raqsga tushishni xush ko'radigan xalq deb o'ylayman. Nimaga? Chunki ashula aytishga biz ko'pincha tortinamiz. Hech kim bo'lmasa hirgoya qilishimiz mumkin. Lekin ikkita odamni oldida, masalan, o'sha o'zimiz hirgoya qiladigan ashulani ichimizdan aytamiz, tashqaridan aytishga tortinamiz. Yaqinda o'sha borganimizda bitta hamkasbimiz bilan ashula aytgandik, uni ham ijtimoiy tarmoqlarga qo'yganimizda yaxshi ijobiy maqola olganmiz va xursand bo'lganman.
Juta hai Japani, ye batlur Englishtani, sar pe naal ko firozi, phir bhi dil hai Hindustani. Jadoo teri nazar, khushboo tera badan, tu haa kar ya na kar, tu hai meri kiran, tu hai meri kiran. रूप तेरा मस्ताना प्यार हुआ दीवाना टूट गई हमसे ना हो जाए. Siz Hindistonga har safar borganingizda hind kursdoshlaringiz bilan ham uchrashsangiz kerak, to'g'rimi? Albatta. Qanday vaqt o'tkazasizlar birgalikda? Bilasizmi, Hindiston ayna o'sha Hindiston ommaviy kommunikatsiyalar institutini sobiq bitiruvchilarini assotsiatsiyasini tashkil qilganmiz. Bular birinchi marta O'zbekistonda yillik yig'ilishini o'tkazishmoqchi. Do'stlarimiz O'zbekistonga shunaqa qiziqib qolishgan, xuddi biz Hindistonga qiziqqandek. Hozirgi rektorimizdan boshlab, o'sha paytda bitirgan kursdoshlarimizdan hammasi qachon O'zbekistonga boramiz, qachon O'zbekistonga boramiz deyapti. O'sha uchun bu yil agar nasib qilsa, vaqt ma'nosida ulguradigan bo'lsak, ularni taklif qilib, bitta uchrashuvni o'sha sobiq bitiruvchilarni uchrashuvini shu yerda qilmoqchimiz. O'zbekistonda ham bilasizmi, 93-yilda boshlangan bo'lsa bu o'qishlar. Biz 11 kishi, ya'ni kattaroq guruh bo'lib borganmiz. 2 kishi, 1 kishi borib o'qib kelishganda, mana hisobim bo'yicha bugungi kungacha O'zbekistondan qariyb bir 50 nafar odam o'sha yerda o'qib kelgan. Lekin hammasi ham jurnalistika sohasida emas, lekin aksariyati baribir 90-95% jurnalistika sohasida ishlab kelyapti. Lekin Hindiston va O'zbekiston ko'prigi sizga nasib etdi. Endi shunaqa desa ham bo'ladi. Shu bilan birga siz ilmiy tadqiqot ishlari bilan ham shug'ullanasiz va bu ham qaysidir ma'noda sabab bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Tadqiqot ishlaringiz nima bilan bog'liq? Tadqiqot ishlarim bevosita o'sha oldingi diplomatik faoliyat bilan bog'liq. Ya'ni mavzuim juda sodda. Dunyo media makonida O'zbekistonning imiji bilan bog'liq masalalar. Bu ya'ni o'sha chet el matbuotida O'zbekiston qanday yoritilyapti? Obyektiv yoritilyaptimi? Parashyut jurnalistlar hali ham O'zbekistonni yoritilyaptimi? O'shani tahlil qilishga domlamiz bilan harakat qildik. Shaxsan o'zimizni tadqiqotimiz doirasida gapiradigan bo'lsam, 10 ga yaqin xorijiy mamlakatlarda shu mavzudagi ma'ruzalarimizni qatnashdik, maqolalarimiz e'lon qilindi. O'zbekistonning imiji deganda biz chet ellik muxbirlarni ishini nazarda tutamiz. Vaholanki, bu narsa ichki imij bilan bog'liq. Ya'ni O'zbekistonni ichida biz O'zbekistonning qiyofasini yaxshi shakllantira olmasakamiz, tashqaridagi muxbirlardan xafa bo'lmasak ham bo'laveradi. Bittagina misol aytmoqchiman. Yaponiyada yurganimizda, ishlab yurganimizda bitta oliy ma'lumotli odam savol beryapti. O'zbekistonda, xususan Toshkentda kunduz kuni bemalol yursa bo'ladimi? Deb savol beryapti. Aytdim, nafaqat kunduz kuni, O'zbekistonda kechasi ham, kunduzi ham bemalol sayr qilib yursa bo'ladi desam hayron qoldi. Lekin bunga o'sha savolni bergan odam aybdor emas. Bu ommaviy axborot vositalari. Men aytmoqchi emasman, O'zbekiston faqat maqtasin deb. Hech bo'lmasa O'zbekiston haqidagi obyektiv, to'ppa-to'g'ri informatsiyani yetkaza olishimiz kerak. Ana o'shanda odamlarni, sayyohlarni ham, investorlarni munosabati O'zbekistonga o'zgargan bo'lar edi. Istarali, ochiq ko'ngil insonsiz va bu jurnalist, tarjimon va diplomat uchun juda muhim deb o'ylayman. Aynan shu jihatlaringiz sababli qiyin vaziyatlardan mohirona chiqib ketgan paytlaringiz bo'lganmi? Bitta epizodni men gapirib bermoqchiman. Bu ham bo'lsa, Buyuk Britaniya qirolichasi Elizabetta II bilan uchrashuvimiz. Biz 40 kun davomida tayyorgarlik ko'rganmiz uchrashuvga. Qaysi so'zlardan foydalanish, misol uchun Your Royalty Highness yoki kirganingizda misol uchun ta'zim qilib chiqayotganingizda ham faqat orqa bilan chiqiladi. Buni bizga 40 kun davomida o'rgatishgan diplomatlarga. Buni o'rganganimizdan keyin bizga aytishdiki,
suhbat tugaganini, misol uchun qirolicha boshini mana bu qimillatsa, suhbatimiz yakunlandi degan ma'noni bildiradi. Ortiqcha gapsiz, siz chiqib ketishingiz kerak. Vaziyat shunaqa bo'lganki, bizga aytishganki 2.5 yoki 3 minut suhbat bo'ladi. Siz bilan deyishgan. Men ruhan shunga tayyor edim. Demak, salom alik yoki umumiy gaplardan keyin chiqib ketsam kerak deb o'ylagandim. Lekin vaziyat o'zgarib qolgan. 2-3 minut emas, yarım soatcha suhbatlarda qolganmiz. Qirolichani ko'proq O'zbekistonni hayoti qiziqtirgan. O'zbekistonning aholisi, hozirgi rivojlanish, o'sha paytdagi rivojlanish bosqichi, hamma o'sha geografik joylashuvidan boshlab hamma narsa qiziqtirgan. Vaholanki, suhbatimiz oxirida inglizlarga munosabatimiz so'ragan. Angliya yoqayaptimi senga yoki bu yerdagi Britaniyadagi jurnalistlar bilan aloqalar o'rnatdingizmi? Umuman nima ish bilan shug'ullanyapsiz hozir degan savollarni berishgan. Esingizda bo'lsa, o'sha yillarda 90-chi yillarda Shahzoda Charles kelgan Toshkentga. Juda yaxshi ko'rib qolgan. Singillari kelgan, Anna kelgan Toshkentga. O'zbekistonni qirolichaning oila a'zolari juda yaxshi ko'rishadi. Protokol bo'yicha qirolicha joyida turish kerak edi. Biz yurib borishimiz kerak edi. Bitta ta'zimdan keyin. Bitta ta'zimdan keyin boshimizni ko'targanimizda qarasak, kichkinagina chiroyligida bitta ayol kelyapti endi qirolicha. Protokolni buzib o'zlari yonimizgacha kelganlar. Keyin qo'llarini uzatishlari kerak emas edi, qo'llarini uzatganlar. Protokol buzilib ketgan umuman. Sizni intervyuga taklif qilganimizda o'zim bilan birga onamdan estalik bo'lib qolgan globus va filni olib kelsam maylimi deb aytdingiz. Mana globus, fil ham suhbatimiz guvohi bo'lib turibdi. Balki buni izohlab ham berarsiz. Albatta, jonim bilan. Gapni ochig'i hamma joyga o'zim bilan olib yuraman bu globusni. Chunki geografiya o'qituvchisini bolasiman. Bu globusni tarixi o'sha nimaga yaxshi ko'raman? Onamdan qolgan estalik. Buni balkim yoshim men bilan barobar bo'lishi mumkin. 20 yil oldin hamkasbimiz Yuriy Ubaydinovich buni restavratsiya qilib berganlar pastini. Va o'shancha hozir ham meni eng yaxshi ko'rgan estalik, onamdan estalik deb olib yuraman o'zim bilan. Va ikkinchisi fil haqida gapiradigan bo'lsak, hozircha kolleksiyamda 40 tacha fil bor. Lekin buni ko'rsatuvga olib kelgan filmni boshqa fillardan ajralib turadigan jihati bor. Menimcha qadrli bo'lgan jihati bor. Kichkina o'g'lim o'tgan yil Pekinga yosh rassomlar konkursiga borganda buni Xitoy imperatorining saroyidan dadasi uchun olib kelgan. O'shancha juda qadrli. Xabarim bor, ota-onangizdan juda erta qolgansiz. Ular avtohalokatda vafot etishgan. Sizning muvaffaqiyatlaringizni ko'ra olishmagan. Lekin shunga qarama o'ylaymanki, ular sizni kuzatib va sizdan faxrlanayotgan bo'lsalar ham ajab emas. Buni o'zingiz ham his qilsangiz kerak. Shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman, nimagaki, chunki har doim qiyin vaziyat paytida bari o'sha ota-onangizni esolmasligingiz mumkin. Misol uchun meni ota-onam bir yoshligimda ketishgandi. Esolmasangiz ham bari ularni kuchini, ular sizga berib turadigan energiyani his qilasiz. Eng qiyin paytida bari ular sizni qo'llab-quvvatlaydi deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, ular har doim meni qo'llab-quvvatlashgan va meni mehribon xolam katta qilganlar. 7 ta farzand qolgan bo'lsak, xolam o'zlarining bolalariga qo'shib bizni katta qilganlar. Shuning uchun minnatdorman taqdirimdan baribir. Hindiston, Yaponiya, Xitoy kabi falsafaga kuchli bo'lgan yurtlarda ma'lum bir vaqt yashagansiz. Aytingchi, ushbu yurtlarning falsafasi sizning dunyo qarashingizni, hayotga munosabatingizni o'zgartirdimi? Haqiqatan ham dunyo tarixida, dunyo sivilizatsiyasida o'ziga xos o'rin egallagan mamlakatlar. Bu mamlakatlarning ko'chasidan o'tayotganingizda otayotgan tosh 1000 yillik tarixdan sizga gapirayotgandek bo'ladi. Misol uchun, bilasizmi, yaqinda o'sha Hindistonga borganda yana bir marta e'tibor berdik, qutb minoriga bordik, misol uchun yana o'sha Toj Mahal yoki Akbar shohni qabrlarini ziyorat qildikdi. Bitta narsa meni juda ham hayratga soldi. Iloji boricha muzeylarni asl holda saqlashga harakat qilishadi.
Afsuski hamma joyda ham bunaqa emas. Ba'zi joylarda zamonaviylashtiramiz deyishadi-da. Uni masalan o'sha eskicha nimasini ruhini deymizmi, eskicha bir qiyofasini yo'qotib qo'yishadi-da. Lekin Hindistonda yoki masalan Misrda bu narsani aksini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni tarixni aslicha saqlab qolishga harakat qilishadi. Hindlarning qanday imo ishorasidan zavqlanasiz? Acha. Qamla qilishadi. Xo'p degani. Stereotiplaringizni o'zgartirib yuborgan kitob. Men quyosh shulasi, Xolid Husayniy asari. Sayohatlardan orttirgan qaysi odatingiz hayot tarzingizga aylangan? Menimcha ko'proq to'g'ri gapirishga harakat qilishni o'rgandim. Kamchiligingiz bormi? Ishonuvchanlik. Xorijdan olib kelgan antiqa sovg'angiz. Bu fil suyagidan yasalgan fil. Hayotdagi shioringiz. Ko'p ishlash va ko'p narsaga erishish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvi mehmoni jurnalist, tarjimon, diplomat Beruniy Olimov. Bugungi kunda siz 20 dan ortiq mamlakatlarda bo'lgansiz. Taassurotlaringiz bilan bo'lishasiz. Lekin qalbingizdan chuqur joy olgan qanday iliq taassurotlarni hech ham unuta olmaysiz. Masalan, men oldin o'ylardim, albatta, inglizlarni yopiq odamlar deyishadi, juda, chunki nimaga orol mamlakatdi. Yoki yaponlarni ham orol mamlakati odamlar yopiq deyishadi. Aslida unaqa emas. Orol mamlakat bo'lishi mumkin, ular 1000 yillab, masalan, yoki 500 yillab katta kontinent bilan gaplashmagan bo'lishi mumkin. Yevroosiyaga o'xshab, bizga o'xshab, biz endi kartaga qaraydigan bo'lsak, yerni o'rtasidamiz, to'g'rimi? Eng katta kontinentni ham o'rtasidamiz. Ya'ni madaniyatlar kesishgan chorrahada joylashganmiz. Lekin bilasizmi, o'sha orol davlatlarida ham juda ko'ngli ochiq, juda bir mehmondo'st odamlarni ham uchratishingiz mumkin-da. Hatto misol uchun men juda hozirgacha eslayman, Christmas bayramiga Angliyani chekka qishlog'iga borganmiz. O'sha paytda bitta mahalliy do'stimiz Nick Megoran Cambridge'da o'qirdi, aspiranturada. Uni uyiga borganmiz, men uni mehmoniman. Lekin ishonsangiz, xuddi o'zimizni Surxondaryo yoki Samarqand, Qashqadaryo yoki Vodiydagidek qo'shlari mehmonni, ya'ni bizni talashib ketishganda, endi biznikiga borasan. Xuddi shunaqa bo'lgan, bilasizmi? Borib ko'rmaguncha o'sha chet eldagi odamlarni bizga qanaqadir nisbatan sovuqroq yoki unchalik mehmon do'stmas deb o'ylaymiz. Vaholanki, hamma joyda ham unaqa emas. Va eng qizig'i yana bitta narsa esimda qolgan, o'sha Angliyada Shimoliy Yorkshireda borganmizda. Bitta joyga mehmonga borganimizda non olib chiqqan. Nonining ustiga Turkiston deb yozilgan nomli navi bor ekanda. O'shada hayron qolganman. Lekin endi albatta xonadon egalari nima uchun aynan Turkiston degan non, nimaga nomi bunaqa qo'yilgan desak, ular javob berisha olmagan. Lekin demak, O'zbekiston bilan bog'liq qanaqadir balkim o'sha non yopish texnologiyasi borib qolganmi Angliyaga. Boshqami bu yog'ini men surishtirishga imkoniyat bo'lmagan, lekin hayron qolganman. Siz katta bilim va tajribaga ega bo'lgan mutaxassissiz va sizdek ustozdan talabalar bilim va o'rnak olayotganlaridan bag'oyat mamnunmiz. Sizni esa o'z shogirdlaringizdan ko'nglingiz to'layaptimi? Jurnalistikamizning ertangi kuni qobiliyatli, iste'dodli yoshlar qo'lidami? Nima uchun masalan tibbiyot sohasidagi odam to nafaqaga chiqquncha kitob o'qiydi yoki o'zining sohasiga, masalan stomatologlar o'zining sohasiga tegishli bironta ko'rgazma bo'ladigan bo'lsa, hammasi uchun boradi. Nima yangilik ekan? Nima yangi texnologiyalar bor ekan? Bizi jurnalistlarimiz universitetni bitirgandan keyin hammasi ham ustida ishlayapti deb o'ylamaydi. Hozirgi kunda jurnalist, masalan, xususan televideniyani oladigan bo'lsak, u nima deydi, faqat matn bilan chegaralanish kerak emasdi. O'zi tasvirga olish kerak, o'zi montaj qilish kerak. Kerak bo'lsa o'zi efirga uzatish kerak yoki ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirish kerak. O'shaning uchun hozirgi jurnalistlarni o'rganish kerak bo'lgan narsa juda ko'p. Bu narsa faqat telejurnalistlarga emas,
mesela internette ertaga ishlayman degan odamman, jurnalistman, ko'proq o'z ustida ishlash kerak. Faqat bitta yo'nalishda emas, albatta matn yozishni birinchi navbatda o'rganishimiz kerak. Texnologik jihatdan jurnalistlarimiz oldingi jurnalistika maktabiga nisbatan ancha pishiqroq bo'lish kerak. Bu zamonning talabi shunaqa. Ko'p ustozlar talabalardan faqat talab qiladi, balki ustozlarni ham dars berish jarayoni o'zgacha bo'lish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Men gapingizga 100% qo'shilaman, chunki jurnalistikada dars beradigan domlalarga juda ham oson emas. Qaysi ma'noda? Biz siz bilan aytamizki, jurnalistlar jamiyatda bir qadam oldinda yurish kerak deymiz. Xo'p, bir qadam oldinda yuradigan jurnalistlarni İki qadam oldida yuradigan domlalar, o'qituvchilar, murabbiylar tayinlash kerak. Ertaga talab qanaqa bo'ladi? Odamlarning axborotga munosabati. Ya'ni biz aytayapmiz-ku, axborot bu yangi neft deyapmiz. Xo'p, axborot yangi neft bo'ladigan bo'lsa, neftni qazib chiqaruvchilar, ya'ni o'sha yosh jurnalistlarimiz talab qanaqa bo'ladi ertaga? Bu masala juda ham jiddiy. O'shaning uchun biz o'qitish tizimimizni, metodologiyamizni umuman o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni yangi o'quv adabiyotlarini yaratishimiz kerak. Qilinadigan ishlar bu sohada juda ham ko'p. Va shu bilan birgalikda men har doim aytaman, birinchi kursdan, birinchi bosqichdan amaliyotni boshlashimiz kerak. Va amaliyotga borayotgan talabalar, "Yo, men ana yerda ishlab keldim, men o'qishga vaqtim yo'q" deyish kerak emas. Qaysi ma'noda, yana men maqtanish bo'lmasin, o'zimni tajribamni. O'qiyotgan paytimizda axborotda ishlardik. Yangiliklar o'qirdik, soat 6 da, soat 12 da jonli efirga axborotga chiqardik. Nafaqat talabalar uxlab yotadigan, ko'pchilik aholi uxlab yotadigan paytda 12 da jonli efirga chiqib, kechirasiz, 2 da misol uchun uyga borib, soat 9 da darsda o'tirardik. Va buni hech kimga minnatam qilmaganmiz o'sha paytda. Hozir masalan talabalar yarim kun ishga borib keladigan bo'lsa, "O, men charchadim, men kitob o'qishga vaqtim yo'q" deyishi mumkin. Bu faqat bahona. Jurnalistkani o'ziga axborotga talab kattami? Demak, jurnalist kadrga ham talab shunchalik katta, oshib boraveradi. Ular bizdan ham ko'proq o'zini ustida ishlash kerak. Va buni yoshligida hozir tushunib olish kerak. Ertaga kech bo'ladi. Beruniy aka, mazmunli, zavqli va eng asosiysi samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'ling. Rahmat.